Ya tinchlikmi ukam? Nima meni mashinamni yuvasan? Nima darding bor o'zi? Sizga aytishga ham odam xijolat bo'lyapti-da shu narsani bor. Nima bo'lyapti ukam? Gapir, problemang bormi? Pul kerakmi? Gap pulda emas aka, shu qiz bor edi. Shuni uyiga sovchilikka borish kerak. Katta bola bo'lib qolganingni ham bilmay qolma ukam. Bo'ldi, qayerda uyi? Adresini aytsang, o'zim sovchilikka boraman. Shu uyda turadimi ukam? Shu to'ka. Sen unda mashinada o'tirib turganda bankir gaplashaman. Agar kuyovni ko'ramiz deysa, kirasan, xo'pmi? Bo'ldi, Men o'zim aka. olib pishirib chiqaman. Bo'ldi aka. Xullas aka, ukamga sovchilikka keldim. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Kelganingiz yaxshi bo'pti. Ha, ukangiz nima ish qiladilar o'zi? Ukam chani motor savdo salonida sotuv bo'limida ishlaydi. Ha, bu sir bo'lmasa, oyiga nech pul topadilar? Xudoga shukr, topgani o'ziga yetib turibdi. Shu oyliklariga qiziqayotganimizning sababi qaynisinglimizning kundalik rasxodlari bor-da, o'shalarni ko'tara olermikinlar?